Allo. Allo, assalomu alaykum, jonim, qattasiz? Ha, xo'jayin, bugun damu oila a'zolari bilan gilam tanlab yuruvdik. Xotinchalari bilan bozor qilyaptimi hali? Ha, xo'jayin, bugun yakshanbaligiga uydagilar bilan gilom ko'rib yuruvdik-da. Bo'lmasam hamma ishingizni bitirib qoladigan bo'lib keling. Vay, bugun ночь mi, xo'jayin? Bugun menga ham vaqt ajratishingiz kerak edi, esingizda bo'lsa. Ha, agar bugun ночь ga bo'lsa, endicha kechroq o'taman, xo'jayin. E, bo'pti, 6dan keyin kechga qolmang. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 6da ishda bo'laman. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Ha, tinchlikmi? Ha, ну, sassiq xo'jayinim telefon qilyapti, ночь ga chiqishing kerak deyapti-da. Ay, yo'q, ani xo'jayiningizmi? Ha, anni xo'jayinim, boshqa kim mani ishga chaqiradi? Ani xo'jayiningizmi? Ha, aniq ishdan bo'shadi.